Futbol şarhlovchilikda o'zlash. O'zi yoqadi shaxlovchilik. Endi lekin hayrlaklar qidiqi grammatni o'bora olmasam kerak, kulib qolaman chunki. Aniq. Aniq bir nima deb qolaman, 2 kunda haydashadi televideniyada. Aniq. Shunisini bilaman. Chunki hayrlaklar sabaq o'tdi, bizga asab chidamaydi. O'chiq vaqtda osmonga tepsa, asosiy o'yinni shani kamida 2 so'kinish chiqib ketib qoladi-da.